Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, hurmatli teletomoshabinlar. O'zbekiston texnik jihatdan tartibga solish agentligi o'z faoliyatini yanada takomillashtirish maqsadida bir qator, demak, hamkor xorijiy tashkilotlar bilan hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'yib kelmoqda. Ma'lumki, joriy yilning 20-21 iyul kunlari Belarus Respublikasida xalqaro standartlashtirish tashkilotining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston texnik jihatdan tartibga solish agentligi direktori Akmal Jumanazarov rahbarligidagi ishchi guruh ham ishtirok etdi. E'tiborli tomoni shundaki, mazkur xalqaro tadbirlar doirasida O'zbekiston texnik jihatdan tartibga solish agentligi va Belarus Respublikasi standartlashtirish davlat qo'mitasi o'rtasida hamkorlik dasturi ham imzolandi. Bugungi brifingda mazkur hamkorlik dasturi yuzasidan ma'lumot beramiz. Demak, hamkorlik dasturida quyidagi masalalar o'z ifodasini topgan. Milliy texnik reglamentlar, davriy nashrlar, davlat standartlarini kataloglari loyihalari va ularga kiritilgan o'zgartirishlar bilan almashish. Tomonlarning xalqaro majburiyatlarini hisobga olgan holda milliy texnik reglamentlar va davlat standartlarini almashish. Belarus davlat standartlashtirish va sertifikatlashtirish instituti, ilmiy ishlab chiqarish respublika unitar korxonasi va O'zbekiston standartlar instituti o'rtasida standartlashtirish bo'yicha rasmiy hujjatlarni tarqatish huquqini berish, standartlashtirish va muvofiqligini baholash sohasida seminarlar va konferensiyalarni o'tkazish, standartlashtirish va muvofiqligini baholash bo'yicha o'zaro tajriba almashish va malaka oshirish tizimlarini yo'lga qo'yish. Belarus Respublikasi Standartlashtirish davlat qo'mitasi va O'zbekiston texnik jihatdan tartibga solish agentligi mutaxassislari, shuningdek ularning tashkilotlari tomonidan idoraviy davriy nashrlarda har ikki tarafni qiziqtirgan mavzudagi nashrlar almashuvini yo'lga qo'yish. Belarus Respublikasi Standartlashtirish davlat qo'mitasining standartlashtirish, texnik jihatdan tartibga solish, meteorologiya, akkreditatsiya va muvofiqlikni baholash sohasida axborot texnologiyalarini joriy etish tajribasini o'rganish. Davlat mahsuloti katalogi, milliy axborot tizimini yaratish maqsadida Belarus Respublikasining davlat kataloglashtirilgan tizimini o'rganish. Belarus Respublikasi tajribasini o'rganish orqali texnik jihatdan tartibga solish va standartlashtirish sohasida mutaxassislar tayyorlash, demak, tizimini yanada takomillashtirish. Xalqaro standartlashtirish tashkilotlari faoliyatida ishtirok etish uchun o'zaro amaliy yordamlarni ko'rsatish. Xalqaro kelishuvga mos keladigan hujjatlarni berish orqali standartlar, ishchi o'lchov vositalarini, demak, kalibrlashni amalga oshirish, meteorologiya sohasidagi zamonaviy yangi liniyalarni olish uchun BIPM kalit taqqoslash ma'lumotlar bazasida e'lon qilingan Belarus davlat meteorologiya institutining kalibrlash va o'lchash imkoniyatlarini hisobga olgan holda milliy standartlarning asosiy, ya'ni qo'shimcha taqqoslashlarini tashkil etish, treninglar o'tkazish, meteorologik kuzatuv, shu jumladan sertifikatlangan gaz aralashmalaridan foydalanish, komet doirasida zamonaviy yo'nalishlarni, meteorologik ekspertizani o'tkazish tartibi va ma'lumotlar bazasini, demak, ularni nashr etish, Belarus Respublikasining akkreditatsiyalangan provayderi tomonidan ISO 17043 ga muvofiq malaka test dasturlarini o'tkazish, tomonlar laboratoriyalarining akkreditatsiyalangan provayderlari tomonidan tashkil etilgan o'zaro yetkazib beriladigan mahsulotlarni sinovdan o'tkazuvchi, demak, laboratoriyalar malakasini sinovdan o'tkazish dasturlarida ishtirok etish, Belarus davlat meteorologiya instituti respublika unitar korxonasi tomonidan milliy standartlarni yaratish amaliyotlarini o'rganish, O'zbekiston Respublikasi va Belarus Respublikasi o'rtasida savdodagi texnik to'siqlar bilan bog'liq masalalarni hal qilish bo'yicha doimiy ishchi guruhni tashkil etish, O'zbekiston Respublikasi va Belarus Respublikasi o'rtasidagi savdodagi texnik to'siqlar bilan bog'liq masalalarni hal etish bo'yicha doimiy ishlaydigan ishchi guruh yig'ilishlarini o'tkazib turish, mahsulotlarning muvofiqligini baholash tartib qoidalari bo'yicha ma'lumot almashish, majburiy sertifikatlar chirilishi kerak bo'lgan mahsulotlar ro'yxati bo'yicha ma'lumotlar almashuvini yo'lga qo'yish, Belarus Respublikasi Davlat Standartlashtirish Qo'mitasi va Yevropa Ittifoqini xabardor qilingan idoralar o'rtasida muvofiqligini baholash sohasida, shu jumladan mahsulotlarga CE markirovkasini qo'llash huquqini olish bo'yicha ishlarni olib borishda tajriba almashish, sifat menejment tizimlarini joriy etish va sertifikatlashtirish, demak, tartibi bo'yicha tajriba almashish. O'zbekiston akkreditatsiya markazi va Belarus davlat akkreditatsiya markazi respublika unitar korxonasi o'rtasida tezkor hamkorlikni amalga oshirish uchun ishchi guruhlarni shakllantirish va mas'ul shaxslarni aniqlash. O'zbekiston akkreditatsiya markazi va Belarus davlat akkreditatsiya markazi unitar korxonasi o'rtasida
muvofiqligini baholash idoralari akkreditatsiya qilish sohasida hamkorlik demak to'g'risidagi bitimni tayyorlash va imzolash, O'zbekiston akkreditatsiya markazi baholovchilari va texnik ekspertlari uchun xalqaro standartlar bo'yicha demak amaliy treninglarni tashkil etish, davlat nazorati masalalari bo'yicha demak o'zaro tajriba almashish, bunda Belarus Respublikasining nazorat faoliyatining huquqiy asoslari, taqiqlovchi va ma'muriy choralarini turlari, xavfli mahsulotlarni muomaladan chiqarish, qaytarish, olib chiqish, utilizatsiya qilish tartiblari Belarus Respublikasi Davlat standartlashtirish qo'mitasi tomonidan davlat nazorati amaliyoti va nazorat faoliyati uchun demak axborot tizimlari yuzasidan amaliy natijalarga erishish mana shu mazkur bitimning asosiy maqsadi hisoblanadi. Muhtaram teletomoshabinlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.